bebir darajadagi hozir yoshlar bo'lsa onlaynda internetda sahifalar ko'p bu yerda germaniyada juda ko'p ishchi kuchi kerak bu yerga onlayn kirib shu internetdan qidirishsa deyiladi nemischasiga bu shu волонтерский ruschasiga olsak волонтерсирабоа germania bo'ladi o'sha yerga kirishadi o ishxonalarni adreslari turadi shu yerga уже yozib qo'yishadi bizga bizga shunaqa shunaqa odam kerak darajasi shunaqa bo'lishi kerak muloqoti <muchos> yoki unisi bunisi shu darajadagi odam kerak bizga deyishadi agar haqiqatdan birda darajasi bo'lsa til bilimi shu yerga kirib deyiladi mentar jo'natasiz deylik maktabda attestatlaringizni nemetкийga перевод qilib jo'natasiz lebenslav ya'ni motivatsion pismo yozasiz email yozasiz albatta janob yoki xonim men sizda bir yil davomida volontyor qilishga roziman chunki men sizni onlayn saytingizda sizni ma'lumotlaringizni o'qib chiqdim bu menga juda ma'qul bo'ldi shu sababdan man sizga ishlashni xohlayman iloji bo'lsa birga ish yuritaylik deb email yoziladi i o'sha emailni tagidan dokumentlar ketadi PDF da. p pasportingiz sertifikatingiz darajasi agar universitetda o'qiyotgan bo'lsangiz o'sha universitetda motivatsиoнный pisмоzga qo'shib ketishingiz kerakki universitetda men hozirunda o'qib turibman qaysi universitet yo'nalishlari aniq bo'lsa ishxona shuncha olishiga talabi ko'payadi ma'qul bo'lib boraverasiz